Formula 1 bu avtosport emas, balki dasturchilar urushi. Hozir nima deyotganimni batafsil tushuntirib beraman. Formula 1dagi jamiki mashina g'ildirakda yuradigan super kompyuter deb olsak bo'ladi. Unda 300 ga yaqin sensor bor va ular soniyasiga 1 milliondan ortiq ma'lumot uzatadi. Har aylanada 30 megabaytdan jonli oqim pit devoriga boradi. Natija shu. Muhandis mashinaning muammosini haydovchi uni his qilishdan bir necha aylana oldin ko'radi. Tormoz yeyilishini haydovchi sezmasdan turib biladi. Va eng muhimi, bu ma'lumot bilan kim yutadi? Endi pit stopga kirish sezgi bilan emas, balki sun'iy intellekt bilan hal qilinadi. McLaren jamoasi sun'iy intellekt bilan yuzlab ssenariylarni simulyatsiya qiladi. Ilgari muhandislar kunlab tahlil qilgan ma'lumotlarni sun'iy intellekt soniyada aniqlab beradi. Xulosa oddiy, Formula 1 dunyodagi eng ilg'or dasturiy kompaniya. Faqat uning mashinalari ham bor. Eng tez dvigatel emas, ma'lumot oqimini eng yaxshi uzatgan jamoa yutadi. Lekin bitta narsa o'zgarmaydi. Sun'iy intellekt hamma narsani hisoblaydi, lekin rulda hali ham inson o'tiribdi. Sizningcha qaysi sport yana IT ga aylangan? Izohlarda o'z fikringizni yozing. Eng qiziqarli ma'lumotni keyingi videoda olib chiqaman.